Olimlarimiz aytadilar, davlating kundan kunga oshib ketmayaptimi? Kundan kunga boyib ketmayapmizmi? Demak, ota-onamiz bilan muammoyimiz bor. Ilmimiz kundan kunga oshib bormayaptimi? Ustozimiz bilan muammoyimiz bor. Mana ikkita narsa. Bugungi kunda ishimiz zo'r yurishligi uchun reklama kerakmi? Yo'q, birodar, qo'ying u reklamani. Otangizni boring, bir joyga ziyofat bering, chiroyli kiyim olib bering, yaxshilik qiling, oldilarida bo'ling, oyoqlarini yuving, peshonalaridan o'ping. Xizmatlarni qiling qo'ldan kelgancha. Ertalab barvaqt turib, chiroyli tansiq taom, ertalab bo'ladigan mana tut pishganda tut olib bering, ertalab nahorda qaymoq olib bering, issiq non olib bering, birga kulishib dasturxonda o'tiring. Hech narsa kerak emas, birodar. Sizni tijoratingiz, mansabingiz shamolday tepaga uchadi. Olimlarimiz